Salom do'stlar. Sizlar meni PicWor kanali. PicWor kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videomiz ham rasmingiz juda ham sifatli hamda professional darajada rasm montaj qilishni o'rganamiz. Videoni oxirigacha ko'ring va siz ham rasmingizni juda ham zo'r sifatda rasm montaj qilishni o'rganib oling. Bizlar ishlatilgan hamma programmalar hamda dasturlarni Telegram kanali orqali yuklab olishingiz mumkin. Telegram kanalim mazkur opisiyadan bo'ladi. Bemalol o'tib kanalga obuna bo'lib yuklab olishingiz mumkin. Agar siz ham kanalda yangi bo'lgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying, sababi bundan keyin ajoyib bo'lgan qiziqarli videolar o'tkazib bo'lmasligi uchun. Demak, ko'p gapirmasdan videomizni boshlaymiz.
Shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video yoqqanmasa, albatta like bosib qo'ying. Yoqmagan bo'lsa dislike bosinglar. Video haqida fikrlaringizni kommentarga yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sizlar bilan PicWor kanali bo'ldi. Ko'rishguncha xayr do'stlar.